İslam qanday ilmga chaqiradi? İslam chaqirayotgan ilm qanday ilm o'zi? Faqat diniy ilmmi? Yo'q. Bu ilm bilimsizlikni yo'qotadigan barcha ilmlardir. Diniy ilmlar bo'lsa ham, dunyoviy ilmlar bo'lsa ham, tabiat ilmlari, psixologiya, tarix, jo'grafiya, sotsiologiya va boshqa ilmlar. Alloh musulmonlarni mana shu barcha ilmlarni o'rganishga qiziqtiradi. Shoyatki shu ilmlar orqali Allohning qudrati, ulug'ligini chuqur tushunsalar. Bundan tashqari o'z hayotlarida shu ilmlardan manfaatdor bo'ladilar. Qur'on oyatlarida tabiiy ilmlarni o'rganishga chaqiriqlar bor. Rum surasida Alloh taolo marhamat qilib aytadiki: "Va min ayatihi xalqus samawati val ard va ixtilofi alsinatikum va alwanikum inna fi zalika laayatin lil alamin." Va uning oyat belgilaridan osmonlar va yerning yaratilishi va tillaringiz va ranglaringizni turlicha bo'lishidir. Albatta bunda olimlar uchun oyat belgilar bordir. Alloh taolo Fotir surasida: "Alam tara anna Alloha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi min thamaratin mukhtalifan alwanuha va minal jibali judadun bidun va humr mukhtalifun alwanuha va gharabi busud va minan nasi wad-dawabi wal-an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalika innama yakhsha Alloha min ibadihi al-ulama." Allohning osmondan suv tushirganini ko'rmadingmi? Biz u ila turli ranglardagi mevalarni va bog'lardan ham yo'l-yo'l oq hamda qizilning rangi turli ranglarini va qop-qoralarini chiqardik. Shuningdek, odamlardan, hayvonlardan va chorvalardan ham turli ranglardagilarini chiqardik. Albatta, Allohdan bandalari ichidan faqat olimlarigina qo'rqarlar. Bu oyatlarda zikr qilingan olimlardan murod Alloh yer yuzida yaratgan mahluqotlarni sir asrorlarini biluvchi shaxslardir. Bu oyatlarning mavzui ham tabiiy ilmlardir. Chunki tabiiy ilmlar borliqdagi narsalarni va ularning xususiyatlarini o'rganadi. Avvalgi oyatda aytib o'tilgan osmondan suv tushirish sirini faqat tabiiy ilm orqali bilinadi. Bu suvning tarkibini va xususiyatlarini kimyo ilmi orqali bilinadi. Shu suv sababli o'sib chiqqan o'simliklar va mevalarning sirini esa tabiat ilmi tushuntiradi. Tog'lar va ulardagi oq, qizil, qora turlarni jo'grafiya o'rganadi. Inson jinslarini va hayvonot olamini esa antropologiya, zoologiya, biologiya o'rganadi. Oyatning oxiridagi "Albatta bandalar ichidan faqat olimlarigina Allohdan qo'rqarlar" degan jumlaga nazar solsak, unda Allohni haqiqiy tan olib, undan haqiqatan qo'rqadigan kishilar tabiiy ilmlarni yaxshi biluvchi kishilar ekanligini tushunamiz. Chunki bunday olimlar agar iymonli bo'lsalar, ularning ilmi Allohdan qo'rqishga chorlaydi.